Andijon navbahor ko'rsatur kuchun. Havo qiroli kim burgut milochin aniqlab beradi Farg'ona ochun. Asr finaliga xush kelibsizlar. Keling poytaxt ahli saqlabon sukut. Keling ahli voha qarshi to urgut. Doim ham uchrashmas lochin va burgut. Asr finaliga xush kelibsizlar. Muxlislar darajasida o'tadi. Afsonalar chiqishyapti. Demak, O'zbekiston kubogi olib chiqilmoqda. Mana kubok. Mana shu sovrin bugun jamoalardan biriga nasib etadi. Bu yo'nalishda yana bir muhim ish, Varda ham saudiyalik mutaxassis, Sulton Sanat Al-Harbiy, ya'ni Vardni tekshiradigan ham o'sha Ronaldolarga bemalol gap o'tadigan inson. O'sha futbolchilarni gollarini bekor qilganlar. Andijon fan klubi qimirlayapti, bora ostimiz bor-ku. Dahshat. Ijtimoiy tarmoqlarda taxminlar yangiradi. Endi Navbahor tabiiyki so'nggi yillarda chempionlik uchun kurashayotgan jamoa sifatida favorit deyilyapti-yu, ammo final. Finalda hamma narsa bo'lishi mumkin. Qolaversa Andijon uchun tarixiy o'yin, birinchi final Andijon. Bugun nominal mezbon sifatida Navbahor qayd etilgan. O'zlarining an'anaviy liboslarda o'ynashyapti, yaxshi tomoni. Ko'p ehtimol Andijon esa 4-3-3 bilan o'ynaydi. Xanikov shogirdlari. Maydonda faqat yashil rang qolgandan keyin uchrashuvga start beradi Saudiya Arabistoni hakami. Chaldi xushdagina, boshlandi o'yin. Titul muhim. Bosh bilan yaxshi o'ynaydi Andijon, lekin men o'ylashimcha bosim Navbahorda ko'proq bo'lsa kerak. Penalti so'rayapti, uzoq masofadan zarba berildi Sanjar. Sanjar keyin ko'rganday bo'ldi to'pni, bormi? Yamal kim bo'larkin bugun? Yamal. Xo'p, o'rtasidamiz va bu vaziyatda hozir Navbahorda yaxshi imkoniyat paydo bo'lyapti, turib qoldi. Abdug'aniyev chapga, chapdan ichkariga yorib kirish imkoni bor, ikkita himoyachi uzatma, ikkinchi qavatda yaxshi vaziyat yuzaga kelgan edi. Sardor Azimovda biroq yetib bormadi. Sayfiyev zo'r o'ynadi. Bor. Mikabadze bor. Darvozabon ham bor. Zarbaga ham o'xshash bo'ldi. Sayfiyev Haqnazariy bilan zo'r kombinatsiya o'ynashi chap qanotda. Sayfiyev ichkariga yorib kiryapti. Pas yetib bormadi. 21-chi raqamda harakat qilayotgan Georgiy Nikabadze. Nikabadze yaxshi o'ynadi. Xatmazariga to'pni uzatdi va Siyavash qoida buzildi. Sariq endi olinadi. Cho'ntakdan sariq olmasa bo'lmayapti. Chunki bu ochiqcha faul. Adashiga to'pni uzatib berdi bu tomonda Haqnazariy. Ketyapti Siyavashdan. Super pas, lekin ana u tomondagi bu bayni ham maksimal zo'r o'ynadi. Yozib esa. Yaxshi. Murodov zarba. Yozib esa pikiga o'xshatsalar bo'ladi. Gavdali, kurashuvchan, lider. Toirov. O'tdi to'p. Murodov. Mayli zarba, hech bo'lmasa zarba ko'rdik. Ma'lumotidan chiqardi. Oxirgi payt shaklayotgan o'yinlarimda ko'pincha birinchi taymlar mana shunday yopiq o'tib, ikkinchi taymlar yonib ketyapti. U o'ng tomonga uzatib berdi, o'zining qanoti. Uzatma zo'r, lekin darvozabon to'pga chiqdi. Mana xato. Darvoza bo'sh. Haqnazariy. Xatosi ushlamoqchi bo'ldi. Ushlab bilan uzib yuborish kerak. Kecham qolibdi. Bitta yarimta qadamga Haqnazariy kech qolgan ekan. Tek chalindi do'stlar. Birinchi bo'lim poyoni yetyapti. Finalga mos natija bo'ldi. Ayniqsa qizil tomon yondirsa, bu tomon javob beradi va shu bilan maydondagi bahs tashqariga chiqib ketadi. Tashqaridagi bahs maydonga ta'sir qiladi. Uzilib boshqa tomonga kirib boryapti talo to'p, lekin darvozabon to'pni qaytardi. Birgina o'sha xatoni agar eslasak, Adhamdagi xato. Navbahorning hujumi chap tomonga to'p uzatib berildi va zarba yo'llagan futbolchi yorib tashladi. Ismoilov Abrorbek. Uning qanotida faollik kuzatilmadi. Sayfiyevdan uzatma. Mana bu joydagi kurash. Bum! O'zi hech kim yoqmadi. To'p sakrab turib, qullaygina oyoqqa tushib beribdi.
İskenderov ham ichkarida raqibiga yetarlicha xalaqit bergan. Va ana endi do'stlar o'yin boshlandi. Endi boshlandi. Boltaboyev o'z o'q atrofida aylandi. Jamshid Iskandarovni to'p bilan ta'minladi. Abror undan yana bir uzatma ko'ramiz va to'p darvoza sarlanishi mumkin edi. Mo'ljalda adashdi. Juda oson boy berishdi. Abror ketyapti. Katta tezlikda uzatma ofsayt yo'q. Jiyani birga bir chiqib ketishi mumkin. Bu bayni qulayapti. Zarba bo'ldi. Darvoza bor. Iskandarov o'tkazib berdi Jiyanov. Nargi tomonda ochilmoqda sherigi. Oshir, tep. Ha, yo, oshirish kerak edi. Oshirish kerak. Haq nazari haqli e'tiroz bildiryapti. U haq nazar bilan so'radi. Bitta o'yinchi o'rtada-da. Shunaqa vaqtida to'pdan uzilish kerak edi. Bo'lib ham Komilov yetib keldi. Asosiy zaxira futbolchisi. Hozir finalda mana zo'r o'ynadi hozir. Jiyanov o'zing tep darvozabon qaytardi. 10 daqiqadan oshdi-yu 3 ta vaziyat yuzaga keldi. Va ikki qanotda. Birinchi o'ng qanotda zo'r yugurdi, keyin esa chap qanotda. Va Sardor Rashidov qani, Sardor hali ham bor, texnika ketyapti. Shu yerdan tepmoqchi. Yomonmas. Agar o'yin tomonda bo'lganda biz ko'rardik. Haqiqiy Sardorning haqiqiy zarbasini to'p o'tdi. Va Andijonda zarba berish uchun va cho'zdi ozgina. Nazarimda Abdumannon oxiri zarba bilan tugadi hujum. To'g'rilab oldi o'zini havolatib tepish kerak edi bu yerda. Mana bu yerda. Va Abror ham sirpanib ketgan ekan, bor unga deydilaringda. To'p yana Duvani uzatdi. Yaxshi uzatma edi mana shu zarba. Abdumannon mana hop o'zi tashab qo'ydi. Shuni aytdi u parashyut. Abdumannonovda assist gap yo'q. Zarba esa alohida mavzu. Mana bu final. Mana endi finalga o'xshaydi. Komilov ham chiqaradi albatta. To'p o'tdi va havoda zarba yo. O'sha tomonga qarab ketdi. Va bu safar Sanjar Quvatovdan seyv. Mamat Kazin topdi mana shu joydan. Yana tushir parashyut ekan. Arveladze to'pni chiqarib bermoqchi edi. Zarba! Qoida buzilgan ekan. Yana autga aylantirib oladi Alijonov. Maksimal. Arveladze. Zarba! Tugadi. 1-1. Ikkinchi taym yondi. Kutganimizdek bo'ldi. Va endi qo'shimcha taymlar. Ikkinchi bo'lim boshlandi. Aniqroq 3-chi bo'lim qo'shib berilgan. Bo'limlar, ya'ni o'yinning 2-chi qismi desak bo'ladi. Uzoqdan zarba bo'ladimi? Zarba bo'lmadi. Ajoyib imkoniyat va step darvozabon to'pni qaytardi. Mana bu joyda endi Sanjar Quvvatovning quvvati ishga tushdi. Lekin baribir Navbahor o'sha tempda davom etyapti. Ya'ni ehtiyotkorlik bilan. Juda oson kirib bordi. Birinchi Navbahorda boya 3 ta vaziyat uzatma va to'p qo'l bilan o'ynamadimi? O'ynamadi. Oy, yuzli ketib qoldi uzatma. Navbahor qo'shdi. Va Iskandarovdan pas. To'p o'tdi. Darvoza bo'sh edi. Kimdir oyog'ini qo'yganda. Bu final. Ketdi 15 daqiqa futbol. Arveladze. Oldingi chiziqda. Namanganliklar tomonidan ijro etilyapti. Zarba sal qoldi. Jokichni ko'rganmiz, ko'p ko'p gol urganmi? Sal qoldi lekin. Mamat Kazin tepib yuborib. Yaxshi vaziyat. Zarba! Darvoza! Eldor Atxamov. O'sha yerda yashayapti bor. Arveladze. Bubani edi. Bo'rilar to'dasi. Ana shunday borishyapti. Va ana shu xaosdan foydalanib ketadimi jamoa? Ichkarida zarba! Oxiri urib ketyapti jamoa. Islombek Mamat Kazin yaqinda bitta sakraydi. Rikoshetlar va havoda yetib yutib olishni qaradi. Mamat Kazinlarni uni surmasa buni suradi. Pike surmasa Rami suradi.
bunaqa vaziyatlarni kerakli payt, kerakli joyda paydo bo'ldi deyiladi. Quvvatov to'pni olishga chiqdimi? Oxirgacha borish kerak edi. Mayli, bu yerda ko'riladi. Endi qolgan daqiqalar baribir 4-5 daqiqa bor. Zinni urushi ham bir o'ziga yarasha. Drama va hozir Navbahorning hujumi! Uzatma! Gol! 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 Endi Navbahor javob beryapti 1 daqiqaning ichida. Bittan ofsayd yo'q. Ketdi. Ketdi. Ajoyib. Kirib bordi. Avtogol ham bo'lishi mumkin yoki kim 3-chi raqamda o'ynayotgan futbolchi ham urgan bo'lishi mumkin. Tabatadze. Tabatadze zaxiradan tushirilgan futbolchilar. Toma golini urdi oxiri Navbahor. Yaxta gol. Oxirgi vaziyat. Yurak. Uzatma. Zarba. Gol! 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 Dahshat! Yo'q, boshqa bunaqa final qaytarilmaydi. Andijon Time'ning qo'rqinchli seriyasi do'stlar. Burchakni ko'raylik, mana bu sehrli uzatmani. O, ko'ksi bilan urdi. Ko'ksi osmon. Yuragi bilan urdi bu golni. Yuragi bilan. Ha. O'sha labeli bor. Logosi bor joyida. Andijon uchala golini ham havodan, haqiqatan ham bu tendensiya o'rnatilgan tendensiya. Va uni finalda qilyapti, hakam tomonidan qo'shib berilgan kengli ikkinchi qavatda bor. Uzatmasi. Va zarba. Mirsaidov. Va tugadi. Bo'ldimi? Tugadi. Bo'ldi. Birinchi bor tarixida Andijon O'zbekiston Kubogini qo'lga kiritayapti. Dramatik uchrashuvda. Bitta yutsang shunday yut. Bitta yutsang shunday yut. Tarix seni. Oxirgi sekundlargacha intriga saqlanib qoldi. Navbahor ham kurashdi. Finallarda ko'p ishlaymiz u. Jahon chempionati finali ham shunga o'xshash bo'lgandi-ku. Uzala tushib yig'layotganliklarini ko'rib turibmiz. Bu tomon, u tomon jin bo'lib qolganini ko'rib turibmiz. Ko'ringlar zavqlaring do'stlar. Buni endi faqatgina rejissyorlarimizdan so'raymiz, ovozini balandlatib qo'yishsin. Chunki bu yerda ularning ovozi muhimroq. Ana. Salyutam moslashib ketdi rangi. Dahshat.